Özbekistan'da dolar kursu yine kötarıldı. Assalamu alaikum kadirli kuzatuvchilar, kanalımız hoş gelibsiz. Merkezi Bank 2 iyun sanası üçün harici valyutalarının Özbek somiga nisbatan kıymatını belgiledi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 9 so'mga ko'tarildi va 11409 so'm etib belgilandi. Endi 100 dollar kursi 1,140,900 so'mni tashkil etmoqda. Yevro kursi ham 47 so'mga ko'tarildi va 12218 so'm etib belgilandi. Endi 100 yevro kursi 1,221,800 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi esa birozgina pastladi va 141 so'm 31 tiyin etib belgilandi. Endi 1000 Rossiya rubli 141310 so'mni tashkil etmoqda. Qozoq tangasi ham birozgina pastladi va 25 so'm 45 tiyin etib belgilandi. Endi 1000 qozoq tangasi 25450 so'mni tashkil etmoqda. Qadrli kuzatuvchilar, yana bir bor eslatib o'tamiz, ushbu valyuta kurslari ma'lumotlari Markaziy bank tomonidan belgilangan, tijorat banklari esa o'zlar stavka qo'yadi, shu sababli o'tkazmalaringizda albatta farq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.